Xotira uyg'onsa, go'zaldir. Eshitirish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Assalomu alaykum. Shunday qo'shiqlar bor. Ularning yangrashi muxlis ko'ngil uchun misli bayram. Tinglaganing sari yana va yana tinglay deysan. Har eshitganing dilga malham. Ohangiyu so'zlari xonish bilan uyg'unlik topgan bunday taronalar o'z ijrochisiga qo'yilgan haykalday qadr-qimati baland. Kuz yillari yaproq to'ksa meni eslagin. Kipriginga xayol cho'ksa meni eslagin. Qahr qilsa qish qahraton meni eslagin. Rahm qilsa yoz saraton meni. Bu qo'shiq yillar osha yangi avlod muxlislarini da o'ziga maftun etib kelayotgani rost. Asl san'at shinavandalariga shunday betakror ijrolarni taqdim etgan iste'dodli san'atkor, sohravoz xonanda, mohir sozanda yu bastakor Rustam Tursunovdan qolgan ijodiy meros davrlar osha necha-necha iste'dodlarga kuylash, sozga egalik qilish va musiqa bilan sirlashishdan saboq berib kelmoqda. Qora sochlar o'sib qoshga tushibdi. Qora sochlar o'sib qoshga tushibdi. Hamma savdo bizning boshga tushibdi. Hamma savdo bizning boshga tushibdi. Tilab tilab olgan tilanchi sevgim kelib kelib bag'ri toshga tushibdi. Tilab tilab olgan tilanchi sevgim. Hayot abadiy emas. Xuddi shunday inson ham unda o'tkinchi yo'lovchi kabi. Umr deb atalmish yo'lni qanday bosib o'tgani kishini yo ulug'laydi va yoki aksincha. Bugungi hikoyamiz qahramoni el suygan san'atkor Rustam Qori Tursunov yashagan hayot yo'li, betakror ijodi uni o'zidan keyin ham ulug'lashda davom etmoqda. U kuylagan qo'shiqlar endi shogirdlari ijrosida yangrab, o'z muxlislarini xushnud etishda davom etayotgan bo'lsa, uning musiqasi ila kuylashga musharraf bo'lgan xonandalar asl iste'dod sohibidan estalik qo'shig'i borligidan behad mamnun. Shulardan biri xushovoz xonanda Ismoil G'ulomov o'z xotiralarini so'zlab shunday deydi. Men Rustam aka to'g'risida qancha gapirsam ham juda oz. Biz Rustam aka bilan birgalikda bir korxonada ijod qildik, ishladik. Shundoq zo'r san'atkor, sozanda, xonanda, ko'pgina yosh san'atkorlarning ustozi oramizdan bevaqt ketdilar. Rustam akaning ruhlari shod bo'lsin. Rustam akalar o'zlari juda sodda, oddiy, hazilkash, xushchaqchaq yigit edilar. Men Rustam akamlarni ko'pgina qo'shiqlarini ijro etganman, juda o'zim yaxshi ko'raman. Rustam akamlar bilan Muhammad Yusuf she'ri bilan Vatanim, yana Muhammad Yusuf she'ri bilan Kokiling, Xayriddin Salloh she'ri bilan Eslagin, Yahyo Tog'ayev she'ri bilan Yor yor va bir qancha qo'shiqlarni birga ijod qilganmiz. Shu qo'shiqlarni juda jon-dilim bilan ijro etaman. Endi hayot qizuv narsaki
inson nima bo'lishini oldindan bilmaydi. Ustamaganmi ruhlarini albatta shod qilishga harakat qilamiz. Ustamaganmi ijodlarini qiziqarli joylari shundaki, bu inson qo'llardan kelgancha iloji boricha o'zbek xalq folklor qo'shiqlaridan, o'zbek xalq qo'shiqlaridan foydalanishga harakat qilardilar. Balki shuning uchun hamki men yaxshi ko'raman shu insonni bastalagan qo'shiqlarini bizning ona xalqimizning san'atiga, ona xalqimizning eski folklor qo'shiqlariga juda ham yaqin. Xalq ham juda maroq bilan shu Rustam akamning qo'shiqlarini tinglaydi. Rustam akam xalq dardini kuylashni juda ham yaxshi ko'rardilar, orzu qilgan edilar. Eski qobus nomalardan, eski xalqimizning kitoblaridan juda ko'p foydalanardilar. Peshonangda men sig'magan gullar qoldi yor yor. Ko'zlaringda to'kilmagan kunlar qoldi yor yor. Peshonangda men sig'magan gullar qoldi yor yor. Ko'zlaringda to'kilmagan kunlar qoldi yor yor. Boshing uzra qora bulut nelar yog'ar yor yor. Boshing uzra qora bulut nelar yog'ar yor yor. Yog'ilmagan qorlar qoldi, dullar qoldi yor yor. Gullaringda ko'zim qoldi ey doda, aytolmagan so'zim qoldi. Bu qo'shiqning kuyi ardoqli ustozdan estalik. Zero Rustam Tursunov o'z ijodini hurmatlab, undan o'rganishga intilgan barchaga birday ustozlik ilkini tutgan. To'g'ri maslahatlari, yozib bergan qo'shiqlari bilan ularningda ijodiy hayotida muhim o'rin egallagan. Shulardan biri yana bir xushovoz xonanda Ozoda Madrahimova xotiralari bilan hikoyamizni davom ettirsak. Rustam qori deganda men san'atimizni tarixiga yozilib qolgan buyuk san'atkorlarimizni qatorida ko'raman. Yaxshi san'at shinavanda oilaparvar, ayolparvar yigitligini bilaman deyman. Biza o'sha paytlarda endi dutorchi qizlar ansambli bo'lgan paytimiz ekanda, radiodan bu yoqda men to'y-to'ychiqlarda eshitib qolardik. Magnit lentalari bo'lardi, o'shalarni olib, sotib olib eshitib yurardim o'zim g'oyibona. Oilamizda ham Rustam qorini yaxshi ko'rib eshitar edik. Turmush o'rtog'im bilan juda yaxshi munosabatda bo'lganlar. Bir ikkita mehmon kelib qolsa, darrov shularga yaxshi do'stlarimizni, chiroyli dasturxonimizni shularga ilinardilar. Keyin uyiga ham kelib, o'sha yerda ham darrov endi san'atkor bo'lganingizdan keyin bir ikkita qo'shiq eshitaylik bo'ladi, eshitib mazza qilardik. Keyin Rustam qoriga qo'shiqlari bor ekan Ozoda opa, tanovar usulda. Keyin so'zlari ham qizlarga munosib deb shu qo'shig'ini taklif qilib, lentaga yozib olib kelib berdilar. Shu o'rgandim, qora sochlar o'sib qoshga tushibdi. Zebo Mirzayevani so'zlari edi. Mayli deb o'sha paytda endi qo'limdan kelganicha 3-4 ta o'rtoqlarimiz bilan, dutorchi qizlar o'rtoqlarimiz chal bergan. Yaxshi ham shu narsani aytib, o'zimni arxivimda saqlab yurar edim. Yaxshi inson edilar, askiya qilardilar, kuldirardilar. Keyin men bir kun aytdimki, radioga kelsangiz, agar mana shu qo'shiqni bir eshitib ko'rasizmi, ustoz? Dedim, mayli bo'pti, xo'p deb eshitib ko'rdilar. Mayli, agar magnit lentaga radioga yozsalaringiz deb ruxsat berdilar. Ijodi nechog'li yuksakka bo'ylamasin, oddiylik, kamtarlikni do'st bilgan Rustam Tursunov kirib borgan har davraning fayzi bo'lakcha edi. Uning ishtiroki u yerda yig'ilganlarga sara qo'shiqlar, yaxshi ijrodan zavq olish imkonini bergani rost. Ana shunday fayzi baland davralarda san'atkorning doimo yonida bo'lib, yelkama yelka ijod qilgan do'sti xonanda Bahodir Xidraliyev xotiralariga quloq tutamiz. Bahodir Saidov degan torchimiz bo'lardilar, rahmat. Mana O'zbekistonda sanoqli torchilardan edi. Shu odam
من بنام کوب خازل اشیلان سرادم از گن جیگی ده او این جیگ آدمیه دوم چه می جادم نه قبلش ماست با هادره که دادم شو رستم نمیدیس دادم شو تارچالش لاره که سام تارس نیتیم دادم ها تارس نیتیم شو تارس نبلیانو چون شو سوال بر وام ماست که با هادره که دادم من ایلیاس ملای بنا دادم من خاز من دیلیک داده تارچه دادم بزد داده آن نرسن چلان ماست رستم یو نرسن چلان ول پرخ نبلیم سوقاق دیگه قشلاغمز بار پرکت دیگه بسته اشولگه جده هم اشخوه هست چرتب چرتب یشته دوله اشولن خوشه پیت ده اینده برگه چخته ای توی گده شده شکیم کنمگر رستم غلامه که بار یاقوب آبته که بار آدیلیب اوله اشو یه اینگه علی پره بولیب چکم پیت دولنه یه چشو هده آرسته که این بزر رستم ما برگمز دیبر کرسه رستم جنابت بیارن دیدی ارتباط چیب تاری اندیشون اغلب رز ده امپریزات شون اگه چالب تاشده آدم نه اند نمادر کی نکرده تار توخت دیو اتوار قامی آب دیو اشون اندیشون میکروبان دو آزن آبادت قایت ده آزن آبادت قایت ده یانم دی دستیت بودیم حاضر چون یازوات دیت دیگر نرسیدند شوند او شهردن کلدیک بستاق قشخش نوندس سقاق ورا ور بوب کتی آدم نه این کت مگه کوبلش کیم شکیت باقا تاقا بولی حالی بیت عشوله بوب کتی قطعن که وقت خدا بله دیم شوند محمد تمبر چهل وقت دیم محمد تمبر یه دیگر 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 کب چهل وقت کیم پایت رستم خراب تر دیم تار تمبر سازگی ساز لرد تار تمبر سازگی ساز لر بر تمبر دی چهل ندیم کی نی چهل نبوتر بیزوز میزه چهلب چهلب تر محمد قان محمد دید. احمد شد تمام رستم که هست. سمی چوگی اینو برد شرط است سمی چالو تار سمی چالو چالی کرد سه. تزاسی که خوی. شون چالی حاضر جواب شون چالی استان دید. اون چال میگن اسباب قام میگن. دایره دن مناقع دایره چالش اصول دایره چالش اون چه میشه دایره چی که مسیده. دل مراد علم مراد خال مراد اسلام لان استاد رحمت لی اوت کرد تویم دولت دیگه یکی تیر انواره که هم دیشار چون دا بیت دوال خوش نید دنمرات کلگه و خال مرات لگه شد تا شلان سینی سوزات لدیگه هم بولو قز بازم بول دیده من یتلگه نیدم رستم یتلگه کلات دو ترب زینده علی اصر دن که این علی شام بومگن کن بات مگن این دین دیگل شد تا آدم لدی شون دین ایل مرات شهرال جورایب نیورده برپه شهرال جورایب کب قال دلی در آدم بیم کلات که چخارشت بزو ترگن جای گدی شون دا یلمراد کلیب رستم که خلاه گرد شیرکم گفت دایره چل بیارین تشویل هستی گرد شیرکه گم شیرکه تشویل هستی که دایره چل بیارسل رستم گم بالده بالده برو یعنی شون اقا قزی گن دایره آب که بیارده رستم دا تقشی بلمسته دایره نده خلی گم دا خویم دا ایلانتر و اورا والده ایپنه دا ایلانتر و اورا والده ده شون دا یلمراد ایت که شیرکه گم انا اشیل هست بارو اویلت مگن سینه دیم کیلت مگن سینه شونه اتین ده دایره بافته ده شونه ایتی این ده او رستم برمالر انگیش کم هست میند خود ناغاره چوبته چلوات کن گوشی دایره نده چرلدتیم شونه که چلوات هر بیتا قاچره که قهرمانه که رحمالی بارده دایله بار یگرمت دایره بر دوال تیگه تروالش بقری ها چیده ده او را او شنقه سازنده ایده شنقه حافظه ایده او شن دا پیده یشده که سندکار را قدرگی یتله دیگه هم پیده ایده قدس تویگه یا بر جایگه یقینگه بارسه ارتگه چشکن سندکار شن دا سازنده درن کلده اشتوچه شنونده لی بر قرار بود کم ازنده ما اتماخ چه بود میکروفون گاخده بولرده گاخده بامسته چیسته توریست آدم باسه هم و شبیه میکروفون جای لدیم داوشیه ترد آدم نه اشته شنوکا داورده یشه در استم قار اطراف تگلرگه میخیر جانکیارلیک بلن مناسبت تا بولگن رستم ترسونف اوزه که به سنت که آشفته انسانلرنه اوزگه چه قدرلر اولرگه قولدن کلگن چه یاردن بیرشگه انتلرده زیرا اونین بو ازگو حرکتلره که این چلیک کپلب یاش استعدادلرنین شکلنشگه سبب بولده بطن وجوده قلب قوری بلن کویلگن قوشقلاری ایسه اولرگه اصل ایجاد، کویلش مهارته، یخشی اجرا نمونسه قنده بولشی کرکلگی حقده سباق برده. زاتن استاز میخره و جان کویرلگی اچون بگون کوبلر ساغنچ ایل اسلیده. رستم ترسونف اوز اویگه قوشق کویلشنه ارگنه دیب کلگن یاش بالانه هم الاخیده اعتبار بلن کتبالرده.
Shu'rinda san'atkor bilan birga yonma-yon turib undan saboq olgan yaqin shogirdlardan biri Sadulla To'laganov shunday xotirlaydi. 1979-yilda ustozlarga shogird bo'lib borish sharafiga ham yasar bo'lganman. Bunga Alloh rahmat qilgan bo'lsin, Nig'man aka degan akamiz bo'lardi. Shu inson sabab bo'lib meni olib borganlar. Rustam, senga bir kamma olib keldim, oti Sadullar. Shu bolani senga topshiraman, tarbiyalaysan deganlar. Xo'p, aka deb olib qo'yganlar. Shu kundan boshlanib bizani ustoz shogirdlarimiz boshlangan. Men haftasiga 2 marta, bo'lmasa 3 marta uylariga borardim. Qo'limda har doim daftar, ruchka, kitob bo'lardi. Aka bilan o'tirib, yangi she'rlar yozilardi. Ular juda ko'p she'rlar o'zlari yozganlar, kuybastalaganlar. Kitob ko'p o'qirdik. Men o'qib berardim, eshitib turardilar, bo'ladi bo'lmaydi qilib ajratardilar. Birgalikda juda ko'p qo'shiqlarni yaratganmiz. Men o'qib berardim, o'zlari ovozlari bilan qaytarib o'qib, magnitofon lentasiga tushirib yozib qo'yardilar-da, shuni keyin qo'shiq qilib yaratardilar. O'zining qisqa, va lekin mazmunli, ko'plarga havas bo'larli umrini san'at, ijodga baxshida etgan Rustam Tursunov qo'shiqlarining har birida o'zgacha dard, muxlis ko'ngillarga yaqin hislar, turfa taqdirlar namoyondir. Shu bois ham bu ijrolar yillar o'tsa hamki o'z qiymatini saqlab kelmoqda. Eng muhimi, u o'zi ixlosmandlar uchun sevimli bo'lish barobarida atrofidagi boshqa hamkasblarining ijodiga ham chuqur hurmat va e'tibor bilan munosabatda bo'lgan. Bu borada O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Kozim Qayumovdan eshitamiz. Rustam akam nafaqat iste'dodli xonanda, balki yaxshi iste'dodli sozanda ham edilar, bastakor ham edilar. Masalan, mana hozirgi vaqtgacha o'sha Zuhro qaytmadi yoki meni kutgil degan qo'shiqlari haligacha mana ko'plab hofizlar, xonandalarimiz ijro etib kelishadi-da, bir o'zbek xalqini bir mulki bo'lib qoldi-da endi. Men qo'shiqlarini eshitgan edim, lekin o'zlarini ko'rmagan edim. Bir joyga xizmatga shu ansamblimizdan borsak, bir ukaxonimiz o'ylanadigan bo'ldilar-da, xullas, bular xizmatda ekanlar. Bular bu burchakda o'tiribdilar, bular bu burchakda salom alik qildik. Shu bilan menga so'z bersa chiqib, bir munojatni tinglab degan bir qo'shig'im bor edi. Abdulla Orif she'riga aytiladigan shu qo'shiqni ijro etdi. Mendan keyin chiqib Qozimjonim shu qo'shiqlariga bir menga ilhom berdi. Men bu qo'shiqni aytib bermoqchiman deb bir ikkita qo'shiqlarni ijro etdilar-da, kelib o'tirdilar yonimizga. Shunda aytdilarki, buni yozganmiz Qozimjon, magnitofonga tushirganmiz. Men aytdim, yo'q, hali yozmaganman. Yaxshi, chiroyli qo'shiq bo'pti shu. Shuni yozing albatta, xalqimizga ma'qul keladi. Mana shu bir sabab bo'ldi. Qisqa muddatda ichida juda bir mazmunli, chiroyli bir hayotni kechirib, o'zlaridan keyin mana ko'plab chiroyli san'at asarlari, mana zurriyatlari, farzandlarini qoldirdilar. Alloh rahmat qilsin. Rustam Tursunov ijodiga behad havas ila boqib, uningday kuylashga intilganlar bisyor. Ular orasida xushnafas xonanda Habibulla Shamsiyev ovozi, ijrolari ustoz san'atkor yo'liga anchayin yaqin. Aslida yaqindan ustoz shogirdlik munosabatlari bo'lmagan esa-da, uning xonishida aynan Rustam Tursunov nafasi sezilganday bo'ladi. Bu haqda Habibulla Shamsiyevning o'zidan eshitsak. Akbar aka Nazarov degan doirachi akamiz borlar, ustoz san'atkor, umrlar uzoq bo'lsin. Shu kishi o'ylanganlarda 89-yilda Abbos xon bilan kelishdi-da, Xudo rahmat qilsin, muhrni xoli qilib, to'liq sastav bilan barabandan tortib sintezatorgacha hamma narsa bor, klarnetlagacha bor, oltin qanot bo'yotibdi, ado bo'ldi mug'anniy bo'yotibdi, hamma narsa. Rustam akam keldilar-da, tor bilan peshonangda men sig'magan yo'llar qoldi. Yor yor bo'ludi, ishonasmi yo'mi to'y, hey bo'lib shu bir 5 daqiqa undan ziyod bo'lmasa agar, shunaqa hayqiriqlar, hayratlanib, odamlar zavqlanib Rustam akamga dalda bo'lib ham o'zligini ichkaridagi o'sha tug'yonni isor qilgan bo'ldi. O'sha tomoshabinlarda ozarbayjoncha qo'shiqlarga o'tganlarida barabana bir yoqda qoldi, bas gitara ham nariyoqda qolib ketdi. Tor doira bilan butun boshli katta ansamblni o'rnini bosib, hattoki o'sha yerda shinavandalar yetishdiki,
Rustam aka yana eshitildi. Yo, men ukalarim shu yerda ekanman. Shu yerda men hozir shu yerdaman deb, xudo rahmat shu ko'rganim. Men darslarni ola olmay qolganman. Maktabdoshimiz borlar, jiyanlari tabassum. Shu olib kelardi zapislarni maktabga o'smirlik paytimda. O'shanda aytganman. Ye, bu meni ulg'ayganim, bu meni katta bo'lganim bu deb shunaqa hazil-huzul qilardim. O'sha maktabdoshimiz yomon bo'lsinlar. So'zimiz avvalida umr yo'lini qanday bosib o'tishlik, uning ortidan kelajak sharaf, yaxshi so'zga loyiqlik haqida aytgandik. Bu hayot maydonida shunday baxtga sazovor bo'lishlik ham oson emasligini yillar aro yashagani sayin bilarkan kishi. Bugun xotirlaganimiz Rustam Tursunov o'z odamiyligi, san'atga, kuy qo'shiqqa oshufta qalbiyla shunday saodat sohibi bo'la oldi. Zotan bugun yaqinlari, shogirdlari yu ko'p sonli muxlislarining yorqin xotiralarida nurli siymosi, betakror ijrolari aks etgan Rustam Tursunovning san'atga bo'lgan yuksak muhabbati, qoldirgan beqiyos ijodiy merosi endilikda yosh avlod uchun ibrat maktabidir. Tinglaganingiz xotira uyg'onsa, go'zaldir eshitirishi edi. E'tiboringiz uchun tashakkur.